Assalomu alaykum hammaga. Bugun 30-iyun. Iyun oyining oxirgi kuni. Do'konimizda yangi kelgan modellarni, assortimentlarini tanishtirib ketamiz. S63 modellarimiz ham saloni oq bo'lib kelgan, qizil, qora, bunaqa pushti ranglari bor. 140 dollardan. Доставка si ichida 12 ta viloyat bo'yicha. Toyota modellarimiz bor. Qora, серый, qizil ranglari bor. Bu ham 1 million 700, 140 dollardan. 150 dollarga bunaqa Jeep modelimiz bor. Buni oqi, qorasi, masalan, pushti ranglardan bor. 1 million 400 ming so'm. Bu ham 1 million 400 ming so'm narxi beramiz. 1 million 700 ming so'm. Ikki kishilik modellarimiz kelgan 2 million 100. Bu mana bunaqa model kelgan. Motori katta bo'ladi bularni. Bunaqa 140 dollarga bunaqa buggy modellarimiz kelgan. Ichlari keng. Bu ham hammasi bir xil narx, mana shu yergacha. 1 million 250 ming so'mga mana shunaqa 51 88 4 yoshgacha bo'lgan modellarimiz qora qizil ranglari bor. 1 million 300 mingga 911 RAV Porsche originali. 1 million 700 ming so'm. Li modelimiz yashil, qizil, серый, qora ranglar bor. BMW modelimiz 180 dollar. 2 million 150 ming so'mga mana shunaqa 223 modelimiz bor. Qora qizil ranglari ham bor. 280 dollarga bunaqa BMW M5 qora qizil usti avtokraska variantlari bor. SL bor. Qora qizil ko'k mana shunaqa ranglari bor. Maserati bor. Bularning hammasini ichida monitori bor. Maserati, Aventador M5 Siallarimiz 906 Drift modelimiz bor. 906 Drift qizili mana. 913 variantlarimiz 24 12 voltliklar bor. 81 99 2 million 400 ming so'm. 612 yashil, qizil, qora kelgan. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 12 18 032 032 ning 12 24 ligi bor. Kartinglarimiz kelgan, ikki xili bor. Karting ham bu fulli, bu bitta past pozitsiyasi. Mototsikl 1260 model, yashil, qora, qizil ranglari bor. Mana bundan ham kelgan, pedalli, hamma so'rayotgandi, yana olib kelib qo'ydi. Bu лицензионный Mercedesniki. Pultli mototsiklimiz 209 mototsiklimiz kattasi. Buni kichkinasi ham bor. Kattasini mana ko'ki, qizili, qorasi bo'ladi. Mototsikl assortimentlarimiz bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Yoqqanini skrinshot qilib rasmini tashlab bersanglar, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Xarakteristikalarini aytib, alohida yana sizlarga video tashlab beramiz. Mashinasini bunaqa 15 yoshgacha bo'lgan mototsikllarimiz bor. Tez yuradi, 25 tezlikda yuradi. Mana bundan kelgan yengillik. Mana bundan o'zgarib keldi ancha. Sal наворот bo'lib, mana bunaqa tormozlar ham bunaqa дисковый tormozlarda. Kvadrotsikllar eng fulli kelgan, 500 vatt motorligi. Cybertruck kvadrotsikl, Range Rover лицензионный, Sian, Sianni mana qizil, оранжевый, ko'k, yashil hamma rangidan bor. Bir 5 xil rangi bor. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib chiqarib beramiz. 24 voltli. Bu ham 24 volt. Traktorda 12 voltligi bor, 24 voltligi bor. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa chiqarib beramiz. Porsche, Mercedes modelimiz, BMW 110 dollar qilib beramiz. 66 89 Brabus modellarimiz, DK kelgan kattasi 307. Bu geligimizdan ham keldi bir kishi, bir kishilik, ikkita 4 yosh bola bemalol sig'adi. Yengillik bo'lib kelgan. Brabus modeli gelik mana 1 million 400 dan boshlanadi, buni qimmatlashib ketaveradi. Buggy modellarimiz. GT qolmagan edi. Buni ham 3-4 xil rangidan kelgan. Oqi bitta bor buni. Kim kerak bo'lsa. Shu polik ichidan katta monitor, polik hamma narsasi bori. Skuter motorligi. Lamboning sarig'i. Revelto 200 vattli motor bo'ladi, pultsiz bo'ladi, 25 tezlikka yuradi. Mers kelgan mana kattasidan. Porsche kelgan GT 911. Klassika modelimiz bor. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Доставка miz bepul. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.